18-iyuldan 20-iyulga qadar bo'lib o'tayotgan Dunyo sadolari xalqaro festivali Xonobod shahri uchun tarixiy qadam bo'ldi. Dunyo bilan yuzlashayotgan ushbu lokatsiya uchun bu tadbir muhim ahamiyat kasb etadi. O'zbekiston madaniyat va turizm vazirligi, xalqaro turkiy madaniyat tashkiloti va Andijon viloyati hokimligi hamkorligida tashkil etilgan festival nafaqat mahalliy balki xorijiy mehmonlar uchun bu yerni yanada qayta kashf etishiga sabab bo'ldi. Ochilish marosimida madaniyat va turizm vaziri butun bir jamoa bilan ishtirok etdi. Kayfiyat bayramona mana navbatdagi O'zbekistonimizda yangi O'zbekistonimizda bayram qolaversa bu tarixiy birinchi marotaba estrada san'atini festivali. Shuning uchun kayfiyat yaxshi bayramona ko'z semasi. Ustoz san'atkor sifatida sizga bu festival qanday mas'uliyat yuklayapti ustoz? Mas'uliyat juda ham yuksak. Muhtaram prezidentimizni shu estrada yo'nalishiga, estrada janriga bo'lgan e'tiborlari bejizaman. Chunki juda ham bu yo'nalish juda ham mas'uliyatli. Juda ham jiddiy. Chunki auditoriyasi juda keng. Shuning uchun o'sha san'atkorlar ayniqsa estrada janridagi bir qandaydir alohida munosabat bilan qarash kerak. Mas'uliyat bilan qarashgan. Bugun ayniqsa Xonobodda birinchi marta mana shunaqa festival bo'lyapti. Bunaqa festivallar biz yoshlarga ruh beradi, kuch beradi va yana ham oldinga harakatlashimizga motivatsiya beradi desam adashmayman. Ma'lumot uchun birinchi kunning o'zidayoq 10 mingdan oshiq hamyurtlarimiz va xorijiy mehmonlar ishtirok etdi. Siz vodiyga mezbonsiz. Albatta. Ularga nisbatan qanchalik sizga mas'uliyat yuklaydi? Endi mana uyingizga bitta mehmon kelsa, uyingizga o'shani kuzatib olgungacha joningiz xalak, to'g'rimi? Endi juda ko'p mehmonlar kelgan, o'ylaymanki, xudo xolasa hammalari Andijondan, Xonoboddan, O'zbekistondan zo'r ta'sirot bilan ketishadi va keyingi safar chaqirganimizda labbay deb kelishadi yana. Sizga qanday mas'uliyat yuklanyapti bu yerda? Endi bizga eng asosiy mas'uliyat o'zi boshlovchilardan. Ulkan masshtabdagi festivalni olib borish asosan bizni chekimizga tushgan, shuning uchun iloji boricha eng bir kulminatsiyasiga yetkazib, kayfiyatlarni ko'tarib, mana shu festivalni yuqori darajada o'tkazishga harakat qilyapmiz. Kun kech bo'lishiga qaramay, shahar ko'chalari juda ham gavjum. Uzoq kutilgan kun barchaga ko'tarinki bayramona kayfiyat ulasha oldi. O'zi Andijonda bo'ladigan tadbirlar juda go'zal bo'ladi. Mana bu galgisi ham endi bu xalqaro tadbir bo'lganligi uchun meni o'zimda ham hayajon bo'ldi. Lekin Xudoga shukr, ustozlarimiz duosi bilan mana chiroyli bo'ldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kayfiyatlar zo'r, Xudo xolasa. Sizni ko'rdik, muvaffaqiyatli bo'ldi. Rahmat kattakon. Sizlarga yoqqan bo'lsa xursandmiz albatta. Xalq juda ko'tarinki tarzda bugungi bo'layotgan bayram nafaqat kutilgandi, balkim hamma xohlagan, sog'ingandi axir. Xonobodda, Andijonda bo'lyapti, O'zbekistonda, Shvetsariyasi bo'lyapti. Hamma yuqori kayfiyatda, Xudo xolasa. Festival davom etadi. Otabek Mirzayev, Javohir Rahimov, Ovozi informatsion dasturi uchun Andijondan maxsus.